Aka, assalomu alaykum. Biz siz bilan ikki og'izdan bir suhbatlashmoqchimiz. Qarshi bo'lmasiz, maylimi? Mana misol har oyda o'rtalar bilan osh yesak, hozir aytib o'tganimizdek, alohida siz shu ota-ona uchun deb zakaz qilib, telefon qilib yoki borib shunaqangiz oshxonalarga, samovarlarga bir osh yoki bir dimlama birorta bir zo'r ovqat qildirib olib kelganmisiz oila uchun? Kun issiq, yoshroq bo'lsak o'rtalarimiz bilan cho'milishga, bir dam olishga boramiz bir joylarga, to'g'rimi? Menda shu narsa bo'lmagan ekan, yaqinda qildim shuni. Endi shuni ham bir yana tavsiya qilardiki, bir alohida basenga yoki biror joyga bir olib borib, shuni bir cho'miltirishga qilganmidingiz shuni? Basenga olib borib, otangiz bilan birga. Aka, assalomu alaykum. Biz siz bilan ikki og'izdan bir suhbatlashmoqchimiz, qarshi bo'lmasiz, maylimi? Yoshingiz nechida? 27. 27 da. Ismingiz? Zafarbek. Ismim Azamjon. Biz bir loyiha qilganmiz, Marg'ilon saxovati deb. Boquvchilarini yo'qotgan, mehrga muhtoj, ko'yni yarim qalbi o'ksik bolajonlarga shu xizmat qilishdik. Alloh hammamizni birga nasib qilsin shunaqa ishlarda. Endi biz hozir jamiyatimiz ichida bir narsaga guvoh bo'lyapmiz. Ko'p narsalarga. Endi lekin biz shu loyihalarimizni ko'rsatib borganimizda odamlarni qalbi uyg'onib, yaxshi narsalarga bir sabab bo'lishi kerak bo'linyapti. Shunday hozir yana bir narsani biz Alloh qalbimizga bildirdi. Shuni bir xalqimiz ichida muloqot qilsak, shuni odamlarga yana bildirsak bir yaxshilikdi. Maylimi? Mayli. Rozimisiz? Mana kun juda qiziq. Rosa issiq, ha? O'rtalarimiz bilan cho'milgani shu basenlarga boryapmiz, to'g'rimi? Salqinlarga, dam olishlarga boryapmiz, ha? Keyin har oyda shu o'rtalar bilan sinfdosh yoki birga ishlaydigan hamkasblar bilan oshiymiz. Ba'zi birlar 15 kunda ham bir oshiyapti. Shu nima demoqchiman? Men shu yoshimgacha bir ishni qilmagan ekanman. Alhamdulillah Alloh qalbimga solib qildim shu ishni. Endi shu narsani xalqimizga ham ilinmoqchiman. Juda ko'p insonlarga savol bersam, faqat to'g'risini gaplashaylik shu masalada, chunki yolg'onchi bizdan bas deganlar Rasululloh alayhis salom. Mana misol har oyda o'rtalar bilan osh yesak, hozir aytib o'tganimizdek, alohida siz shu ota-ona uchun deb alohida zakaz qilib, telefon qilib yoki borib shunaqangiz oshxonalarga, samovarlarga bir osh yoki bir dimlama birorta bir zo'r ovqat alohida qildirib olib kelganmisiz oila uchun? Ota-ona unga o'zi muhtoj emas, lekin alohida o'rtalariga chiroyli bir tayyorgarlik bilan qilamiz-u, lekin ota-onaga shunaqangiz qilmagan ekanmiz-da, alohida zakaz qilib. Men o'zim shuni hayron, uydagilarga misol olib kelganimda hayron bo'lishdi. Endi xudo xohlasa, men o'zim 7 yil bo'ldi Rossiyadan keldim. Endi xudo xohlasa qilaman. Shuni qilasiz. Unda yoshidim ketganida 20 yoshida ular narsalar yaqin yetmadi. Rossiyaga ketib oshxonada ishladim. Endi xudo xohlasa qilaman. Kelganingizga qancha bo'ldi? 4 oy bo'ldi. 4 oy bo'ldi. Lekin bu narsa siz xayolingizda yo'q edi. Xayolimda yo'q edi. Xayolim misolda. Buni Alloh siz bilan bizni uchrashtirib, buni ham hikmati bordi. Alohida bir samovardan dimlama yoki bir osh alohida borib yoki telefon qilib shunaqangiz qildirib, shu otam uchun, onam uchun deb alohida zakaz qilib, to'xtaman bugun shu ishni qilaman deb shu ishni qilganmisiz? Qilganim yo'q. To'g'risini aytganman. Mashalloh. Ota-ona uchun alohida samovarga zakaz qildirib, borib orqali qildirib kelganmisiz? Yo'q. Alohida o'zim borib, olib kelmagansiz. Shu do'stlar bilan borganimizda. Do'stlar bilan borganingizda, masalan, sabr qilib olib keling, lekin ota-ona uchun alohida bitta bu narsani qildirib olib kelishimiz ham bu ota-ona uchun juda katta narsa ekan. Bu narsa bilan biz u ovqat uchun emas, e'tibor uchun katta xursand bo'lar ekan. Ota-ona uchun. Mana issiq kunlarda cho'milishga bir alohida bir basenlarga olib borsak bo'ladi, otamizni ham. Otam to'g'ri, otamiz olib borsak bo'ladi. Bo'sh olib borsak bo'ladi, bu narsa yo'qda. Siz otangiz hayotlasizlar. Yo'q, hayotda. Yo'qlar. Yo'qolgan. Agar hozir shu bir narsaki otasi borlarga nimadir deysiz? Otasi borlarga, qanishman otasini qadriga yetsin, cho'milishga olsin, o'ynatgani hojilarga olsin. Agar siz otangiz bo'lganda, siz albatta siz bu narsalarni qilardingiz. Ha? Onangiz hayotlar. Onam hayotda. Bormilar? Alloh qo'yishdi. Mashalloh. Rosa qiziq. Cho'milgani boryapmiz. Chiroyli joylarga, to'g'rini aytganda, o'rtalaringiz bilan basenga boryapsiz, to'g'rimi? Boramiz. Otani olib, alohida bir shunaqangi suzishga, bir yo'l muzlatib, dam oldirishga basenga olib borganmisiz? Bormisiz? Olib bormaganmisiz. Olib bormaganmisiz.
Hazır biz güzetken insanlar ya. Siz ne dediniz bana misal? Bu narsani qilish kerak emas aslida. Qilish kerak. Ota, biz tishimiz og'risa, ha, yoki kechqurunlar, qulog'imiz og'risa, ertalab borasan yo indinga borasan demasdan o'rnidan turib, velosiped mashinasi bo'lmasa, velosipedga solib olib ketadi. To'g'rimi? Kun issiq, yoshroq bo'lsak o'rtalarimiz bilan cho'milishga, bir dam olishga boramiz bir joylarga, to'g'rimi? Ben de şu narsa bulmayan ekan yakında kıldım şunu. Şimdi şunu yani bir yana tavsiye qilardik ki bir alohida basenga yoki bir joyga bir olib borib shuni bir cho'miltirishga qilganmidingiz shuni? Basenga olib borib otingiz bilan birga. Endi bor, xudo xolasi niyat. Niyat bor, lekin hali bo'lmaganida. Hali bo'lgan yo'q, endi. Mana misol mening otam yoshlari ham 2 kam 80 ga kirdilar, lekin shu narsani Alloh qalbimga solibdi, bildirdi, shuni olib bordim. Otam bilan birgalikda shu alohida zakaz qildik. 1 soatga 200 ming so'm bo'lar ekan. Shu basenlar bor ekan, 1 soatga 200 ming. Otam bilan shu 1.5 soat shu farzandim olib birga boruvdik. Otam qanaqangiz ko'ynilar ko'tarib xursand bo'ldilar. Bizni to'g'ri qabul qildingizmi? Marg'ilon saxovatidan kuzatishda davom eting. Inshaalloh albatta biz bu insonlarga yaxshilik maqsadida harakat boshladik inshaalloh. Yaxshi ko'rsangiz, sabr qiling. Rahmat. Sizni xursand bo'ldim gaplashganimdan. Sizga endi bir hadiyamiz bor. Qur'on kitob shu onamizga berasiz. Bismillah. Rahmat aka. Salomat bo'ling. Yaxshi ko'rishinglar. Rahmat sizga ham. Sizga bir ozgina sovg'amiz bor. Qur'on kitob. Rahmat, sog' bo'linglar. Ilohim, o'qib farzandlaringiz sizni va siz shu yoshi ulug' hojdadamizni ilohim cennette başlarına taş giydirin. İnsanlar gibi yani istetme buldu. Siz ne dediğin bu lardız? Şimdi hamleye... Az doğru fikirler değil mi? Ya ki... Doğru fikir. Hamleye otanasını kutkenden ekleyin absurlanmasından triliği de kılıç girer. Benim bir de fikrim şu. Kutkenden ekleyin ki absur, o teyin gözü ki düşman. Triliği de kança kısa gözü ki payda. O şansı bize yani kıldan ki gelince hayatla ilgili oyunlar. Albatta. Doğru olsun. Yaxshilikda ko'rishaylik. Salomat bo'ling. Xo'p, rahmat sizga.